Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, bu mavzuni jiddiy qabul qilishingizni iltimos qilaman. Bir necha kun avval Rossiya telekanallaridan birida Vanga ismli bir folbinning bir necha yillar avval aytib ketgan bashoratini muhokama qilishdi va shu bilan sodda va omma xalqini qo'rquvga solib, shu orqali mo'may daromadli ham bo'lib olishdi. Xo'sh, bu ma'lumot qanday edi? Har doimgidek qiyomat bo'ladigan kunning bashorati edi. Bu kunni esa 2020-yilning 22-fevraliga belgilashdi. O'zi qiyomat qachon bo'ladi? Bu savolni berish to'g'rimi? Keling, birinchi o'rinda folbinlar haqida gapirsak. Qur'oni Karimda Naml surasining 65-oyatida Allohdan boshqa osmonlar va yerdagi biror kimsa g'aybni bilmas, deyilgan. Folbinlik va g'ayb ilmini bilishga da'vogarlik shu qadar keng rivoj olganki, ommaviy axborot nashrlari ham munajjimlar bashoratiga alohida e'tibor qaratib, odamlarning yulduziga qarab fol ochish bilan ovora. Allohning kalomi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hadis shariflari bir chetda qolib, odamlar shaytonga rostmana shogird tutingan folbinlarning so'zlariga quloq soladilar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam o'z hadislarida folbinning oldiga borib, uning gapini tasdiqlagan kishi dindan chiqishini aytganlar. Nima uchun endi faqat borgan odam emas, balki borib gapini tasdiqlagan kishi? Hech o'ylab ko'rganmisiz? Gap bu yerda folbinning oldiga borishda emas, balki uning gapini tasdiqlashda, iymon haqida gap ketmoqda. Mustahkam va ravshan aqida bo'lmagandan keyin turli bid'at, xurofot, afsona va safsatalarga ishonib ketaverish ham kuzatiladi. Oqibatda bitmas tuganmas musibatlarga duchor bo'linadi. Endi esa sodir bo'lishi aniq bo'lgan, lekin qachon ekanini Allohdan boshqa hech kimsa bilmaydigan qiyomat haqida so'z yuritsak. Rasululloh zamonlarida ham odamlar qiyomat qachon deb savol berishardi. Qolaversa, insonlar qiyomat qoyim bo'lishiga ishonganlari uchun ham iymon keltirib musulmon bo'lganlar. Qur'on oyatlarining juda ko'pida Alloh va oxirat degan kalima yonma-yon keladi. Kimki Allohga va oxirat kuniga iymon keltirsa va solih amallar qilsa, bas ularning ajrlari Allohning huzuridadir. Ularga biror bir xavf yo'q. Ular aslo xafalik ko'rmaslar. Baqara surasi 62-oyat. Qiyomat kuni bo'ladigan voqealar haqida Alloh taolo Qur'onda ko'p oyatlar nozil qilgan. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam o'z hadislarida juda ko'p xabarlarni yetkazganlar. Ammo qiyomatning qachon bo'lishi Qur'onda ham, hadislarda ham aytilmagan. Aksincha, uni Allohdan boshqa hech kim bilmasligi qayta-qayta ta'kidlangan. Imom Buxoriy rivoyat qilgan mashhur hadisda Jabroil alayhissalom Rasulullohdan qiyomat qachon deb so'raydilar. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi va sallam u haqida so'ralayotgan odam so'rovchidan ko'ra bilguvchiroq emas, deb javob berdilar. Qiyomatning kun va soatlari Alloh tomonidan tayin qilib qo'yilgani, u aslo o'zgarmasligi, tobora yaqinlashib kelayotgani haqiqat. Ammo qiyomat falon yili bo'ladi deb aytish g'ayb ilmini da'vo qilish bo'lib, bu ish kamida gunoh kabiradir. Qiyomatga ishongan odam uchun uning qachon bo'lishi emas, balki u kunda o'zining ahvoli qanday bo'lishi muhim. Shuning uchun musulmon odam qiyomatda bo'ladigan hisob-kitob va savollarga tayyorgarlik ko'radi. Gunohlariga tavba qiladi, yomon ishlardan o'zini tiyib, solih amallarini ko'paytiradi. Yana shuni ham bilishimiz lozimki, qiyomat katta va kichik qiyomatga bo'linadi. Hamma odamlar so'raydigan qiyomat quyosh g'arbdan chiqqandan so'ng boshlanadigan katta qiyomat. Kichkina qiyomat esa har bir insonning o'lim kunidir. Inson vafot etar ekan, uning qiyomati boshlangan bo'ladi. Bu degani vafot bo'lgan odam uchun qiyomatda bo'ladigan ishlarning avvali boshlanadi. Farishtalar qabrda uni savol-javob va hisob-kitob qilishga kirishadilar. Bir odam Rasululloh sollallohu alayhi va sallamdan qiyomat qachon deb so'raganda u zot, "Sen qiyomatga nima tayyorlab qo'yding?" deb aytganlar. Qiyomat misli ko'rilmagan dahshatli kun. So'ngra yo jannat yoki jahannamdir. Alloh barchamizga u kundagi ishlarimizni oson qilsin. Jahannamdan uzoq qilib, jannatiga sazovor etsin. Dunyo hayotida esa qiyomatdan qo'rqishga, unga chiroyli tayyorgarlik ko'rishga muvaffaq aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.